uyda tashqi tarafiga akfa eshik, plastmassa romlar, ichkari tarafiga indiy eshik, taxta indiy eshiklarni sifat haqida, narxlari haqida aytib o'tamiz. Ko'pchilik hozirgacha alyuminiy eshik deraza qo'yib kelgan, xalodni seryam. Men sizlarga o'sha puliga laminat yopishtirilgan 100% metallar bor, plastmassa issiq seriya, issiq soat ushlab beradi, 2 qavat oyna terlamaydigan derazani tavsiya qilaman. Bizlar mana tavsiya qilamiz. 6000 seriya o'zimizni brendimiz, o'zimiz olib kelamiz buni, birinchi qo'l. 6000 seriya tur kameralik 5 xil rangi bor. Maxsus taqqoslari bo'ladi. Oynaning ichiga qo'yiladi, maxsus tepa pastiga qo'yiladi. Bu ochilib, yopilishlariga hech qanday muammo bo'lmaydi, osilib qolsa. Keyin mana dimayning mexanizmini qo'ysa bo'ladi plastmassaga, forishga vazifasini bajaradi. Eshiklarimizni tavsiya qilamiz. Mana endi eshik ham birinchi qo'l, six o'zimizniki. Xohlagan fasonga, xohlagan rangga qilib beraveramiz. Razmerlarni ham o'zingiz xohlagan rangga. Mana aksessuarlarni ham o'zimiz qilamiz. Sifatga ko'proq e'tibor qaratamiz. Mana petlarni ham sifatga qarab qo'yish, katta balkon petlalar sifati yaxshi. Uyda ichkari qismi uchun endi eshiklarimizni tavsiya qilamiz. Endi eshiklarimiz o'zimiz birinchi qo'l ishlab chiqarish uchun hamma ustunliklarimiz bor. Klient hech qanaqa ish qilmaydi, bizlarga telefon qilib bog'lanadi, zakaz qiladi, o'zini tanlagan narsani aytadi. Bizlar o'zimiz olib boramiz, ustunliklarni qilib, ochilib yopilish, hamma narsa ruchka zamon, hamma narsasini qo'yib, olib borib qilib beramiz. Bunda burchak qilinmaydi. 100% hamma tarafi germetik qilinadi. İchiga dorilar 100% solinib, ichlari top-toza bo'lib, tezlab, parlanib, hech qanaqa muammo bo'lmaydi, xudo xolasa. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana bugun Yakkabog' tumani stansiyasida Ma'ruf ukamiz endi eshiklari, wich plastik eshiklar, romlar ishlab chiqarilayotgan ekan. Bugun kelganmiz. Ma'ruf ukalarimiz ikkalamiz hozir qo'ldan kelgancha qanday ishlab chiqarish, qanaqa bo'lyapti, nimalar materiallari qanaqa, o'shalar to'g'risida to'liq ma'lumot beramiz. Ma'lumot berishdan oldin esa Ma'ruf ukamizni o'zidan mana manzilda eshitib ko'ramiz, manzilda aytib, keyin ichkari kirib sizlarga batafsil tushuntirishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum, hurmatli Yakkabog' olami kuzatuvchilari. Bugun akfa eshik, uyda tashqi tarafiga akfa eshik, plastmassa romlar, ichkari tarafiga indiy eshik, taxta indiy eshiklarni sifat haqida, narxlari haqida aytib o'tamiz. Bularni aytishdan oldin sizga manzilni aytsak, Yakkabog' tumani stansiya, Toshkentdan kelsa Malika supermarketining to'g'risiga ofisimiz joylashgan. Bu tarafda kirib boramiz, video davomida hammasini ko'rsatib o'tamiz. Hozir sexni tushuntirishdan oldin esa ichkari kiramiz, qanaqa materialda tayyorlanadi, qanaqa bo'ladi, o'shalar to'g'risida to'liq ma'lumot beramiz. Kanalimizni kuzatishda davom etingizlar, like, podpiska tugmasini ham bosib, qo'llab-quvvatlab tursalaringiz. Uyda tashqari qismi uchun ko'pchilik ikkilanadi, qanaqa rom qo'ysam, sifatli rom qo'ysam, keyin issiq sovuqni ushlab berish uchun qanaqa rom qo'ysam yaxshiroq degan holda. O'shanga bizlar mana tavsiya qilamiz. 6000 seriya o'zimizni brendimiz, o'zimiz olib kelamiz buni, birinchi qo'l. 6000 seriya tur kameralik 5 xil rangi bor. Ustiga laminat yopishtirilgan, ranglari uchib ketmaydi. Issiq sovuqda ushlab beradi. Va kameralar soni ichiga 100% qalin, o'zini sinxronlangan, zanglamaydigan metallarni qo'yib qilib beramiz. Oynalarni saqlanishi 2 qavat oyna, ichiga dori, germetik, hamma narsasi 100% bo'ladi. Bu issiq seriya, alyumin emas. Ko'pchilik o'zi oldindan alyumin qo'yib kelgan, bu issiq seriya. Issiq sovuqda ushlab beradi. O'zimizga uyda isitgandan keyin isitish ham qiyinroq. O'shaning uchun mana shu derazalarni tavsiya qilaman men. İchiga ko'chaning derazasiga o'xshab buni metallari bo'lmaydigan narsa yo'q. Ichiga 100% hamma joyiga metal qo'yib beramiz. 5 xil rangi bor, mokri, dumokka, shifr ranglari bor. Va bu tarafga plastmassa osilib qolishi degan narsalar ko'p bo'ladi. O'shanga mana o'zini maxsus taqqoslari bo'ladi. Oynaning ichiga qo'yiladi, maxsus tepa pastiga qo'yiladi. Bu ochilib, yopilishlariga hech qanday muammo bo'lmaydi, osilib qolsa. Keyin mana dimayning mexanizmini qo'ysa bo'ladi plastmassaga, forishga vazifasini bajaradi. Alyumin eshiklarga kelsak, hozir ko'pchilik qo'ydiryapti. 12 lik balkon profil, balkon chasokka 2 qavat oynalarni bemalol ko'tarib
osilib qolish hech qanaqa bo'lmaydi. Mana klientlarning xohishiga qarab 5-10 xil hamma profillardan bor, hammasidan chiroyli qilib klientni qanaqa xohlasa, qanaqa fasonga, qanaqa profilni olsa hammasidan qilib beramiz. Undan tashqari, men aksessuarlarni o'zimiz qilamiz. Sifatga ko'proq e'tibor qaratamiz. Men petlarni ham sifatiga qarab qo'yish, katta balkon petlalar sifati yaxshi. Keyin uyda ichkari qismi uchun endi eshiklarimizni tavsiya qilamiz. Endi eshiklarimiz o'zimiz birinchi qo'l ishlab chiqarish uchun hamma ustunliklarimiz bor. Kelishsin, ko'rishsin, ustunaklarimizdan seximizni ko'rsa hammasini qilib beramiz. Xohlagan rangini, xohlagan fasonini, indikni hammasini qilib beramiz. Qalinliklari, ichkariga akfaga o'xshagan rezinliklari bor, korona nalishniki. Klient hech qanaqa ish qilmaydi, bizlarga telefon qilib bog'lanadi, zakaz qiladi, o'zini tanlagan narsani aytadi. Bizlar o'zimiz olib boramiz, ustanobkalarni qilib, ochilib yopilish, hamma narsa ruchka zamon, hamma narsasini qo'yib, olib borib qilib beramiz. Mana Yakkabog' olamidan keldik desa, skidkalar qilib berasizmi? Agar sizni kanalingizdan kelsa, skidkalarimiz bor aka. Sizni Yakkabog' olam kanali orqasidan kelsa, skidka qilib beraman aka. Ha, rahmat. Qolganini sexga boramiz, qanaqa ishlab chiqarishlarini hammasini ko'rib o'tib ketamiz. Seximiz, stanoklarimiz hammasini ko'rsatamiz. Yakkabog' olami videolarga oldirik yo'llarga YouTube'ga joyladi videolarni butun dunyoga odamlar ko'rib musofir yurtida Yakkabog' olami Yakkabog' odami sizlar uchun xizmat qilman Yakkabog' olami Yakkabog' odami. Mana seximizga keldik. Mana seximiz, profillarimiz mokr rangi, dubmokka, shifl, zolotoy ranglari bor. Hammasidan bor. O'zimiz olib kelamiz optimga. Mana 12 lik balkon profil agar plasmasa eshik xohlaydiganlarga qilib beramiz uni ham. Seximiz ustunliklarimiz, hamma ustunliklarimiz bor. Plasmasa paykalarni payka qilib ulab beradiganlari, arra kesgichlari hammasidan bor. Oyna seximiz, bu oynani 2 qavat paket oyna qilamiz. Ustunliklarni ochib qo'ygan sifatni oshirish uchun ichida yuvib beradi oynani, va ichida kurtkalari, hamma narsani top-toza, chang hech qanaqa narsa qolmaydi. Oynalarda muammo yo'q, xohlagan rangidan bor. Qora, yodoviy, oq, ko'k oynalar hammasi bor. Paket qilinishlari 4 ta burchak qilinmaydi. 100% hamma tarafi germetik qilinadi. İçiga dorilarni 100% solinib, ichlari top-toza bo'lib, tezlab, parlanib, hech qanaqa muammo bo'lmaydi, xudo xolasa. Mana sexlarimizni ko'rsatdik, oyna seximiz, hamma narsasi optim, hamma narsa o'zimizdan. Telefon qilishsak kelishtirib, chiroyligina qilib beramiz, xudo xolasa. Mana sizga ham rahmat. Qo'limizdan kelgancha batafsil tushuntirishga harakat qilib tushuntirdik. Xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Ukalarimizni telefon raqamlarini pastga opsiyaga qo'yib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilib kelishlaringiz mumkin. Rahmat aka.